Karin Home Collection. Orzuingizdagi tekstil. MU Express pochtasi. Olib ketamiz, yetkazib beramiz. Steve Jobs kitobini Asahi Uzdan xarid qiling va xayriyaga hissa qo'shing. Assalomu alaykum. Yoshlar telekanalida 7-chi qadam loyihasining navbatdagi soni va mening kayfiyatimdan bilinyaptiki, bugungi ko'rsatuvimiz qattiq mana shunaqa yaxshi kayfiyatga boy o'tadi. Va bugun mening mehmonim siz sevgan ijodkor, taniqli so'z ustasi, aktyor, rejissyor, qiziqchi Valijon Shamsiyev. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling, Hamzajon, salomat bo'ling. 7-chi qadam, qarang qancha odam ko'radi. Ha. 7-chi qadam ko'rsatuvi haqida ozgina ma'lumot beray. Shuna qiling. Garchi ma'lumotingiz bo'lsa ham, lekin biz birinchi marta tomosha qilayotgan odamlar. Ma'lumotim bor, oliy ma'lumotliman. Institutni bitirganman, san'at institutini bitirganman, misolchun o'rta maktabni ham bitirganman. Yuridik institutni bitirganman, shu ma'lumotim bor. Qoy. Juda ko'p ekan ma'lumotingiz. Ma'lumoti yo'qlarga aytib beraman. 7-chi qadam dasturi 2 qismdan iborat. Biz birinchi qismida siz bilan 6 ta savolga javob izlab ko'ramiz. 6 ta test savoliga javob izlaymiz va har bir to'g'ri javob uchun siz 500 ming so'mdan pul yutug'ini qo'lga kiritasiz. Ikkinchi qismi esa 7-chi qadam bu, ya'ni o'sha mana shu yerda qo'lga kiritilgan mablag'ni olib borib, oqqonga chalingan bir bemor bolajonimizning sog'lom hayotga qaytishi uchun xayriya qilamiz. Asosiy eng asosiy nuqtasi shu o'zi aslida shunga qurilgan. Baraka topinglar. Lekin 6 ta savol endi biz haligi shou qilib berib, haligi ko'rsatuvni sekin ommalashtirish uchun yoki haligi nima deydi, intellektual bilim bilan ham pul topish mumkinligini bir isbotlab qo'yishimiz kerakda. Ha, albatta. Endi mana orqasida shunday bir katta bir savol turibdi ekan. Hozir haligi nima deydi, aqlning har bir tolalarini ishlatishga harakat qilamiz shu bolajonlar uchun albatta. Juda bir katta bir savobga bir daxldor bo'lishimizga sizlar ham sababchi bo'layotganingizda mana shu 7-chi qadam ko'rsatuv sababchi bo'layotganidan hozir oldindan ham xursand bo'lib turibmiz. Ish qilib haligi nima deydi, erta xursand bo'lib qo'ygan bo'lmaylik, ilohim hamma savollarga javob topish baxtiga muyassar bo'laylik. Hamzajon, haqiqatdan bir ulug' ish boshlabsizlar. Insonlarning ko'nglini ko'tarish, eng asosiy ulardan xabar olish, mana shunday bir yordamlar berish bu katta bir oqibatdan iborat. Sadoqatni poydevori nima desa, men oqibat degan bo'lardi. Chunki oqibatdan qurilgan bir bino sadoqatli bo'lib ko'p yillar sizga xizmat qiladi. Sadoqatni mustahkamlaydi. Mustahkamlaydi. Haqiqatan. Va albatta bugun dasturimizni mana aynan mana shu xayriya ishimizni qo'llab-quvvatlayotgan saxovatpesha insonlar bor. Bu xalqimiz, mana shu xalqimiz taqdim etgan ijtimoiy tarmoqlar orqali bizning o'sha hisob raqamimizga kelib tushgan pullarni sizni vositangizda olib borib topshiramiz va bu ishda sizga omad tilayman. Rahmat. Qolaversa, ko'rsatuvimizning homiylari bor. Bu aynan mana shu xayriya ishini qo'llab-quvvatlayotgan homiylarni ham eslatib o'tishimiz kerak. MU Express pochtasi, tezkor pochta xizmatlari, qolaversa Zarin Home Collection tekstil mahsulotlari, Asahi Books loyihasi hamda Oh Mazza Jo'xori qalamchalari. Oling. Oh mazza. Ey, topay desang muruvvat, oqibat qil oqibat, ko'rmay desang uqubat, oqibat qil oqibat. Birov molini talashma, qilma nozu karashma, yaxshilardan bo'l adashma, oqibat qil oqibat. Demak, oqibat sari qadam boshladik. 7 qadam. Ketdik. Birinchi savolni o'qiyman. Birinchi savol juda ham oson. Men savollarni o'qigandan so'ng siz olib oldingizda bemalol qarab javob berishingiz mumkin. Ha, demak bir xil taxlangan, ha? Bir xil taxlangan. Birinchi savoldan boshlaymiz. Unda o'ziga xos repetitsiya bu. Hali birorta odam bu savolni adashgan yoki topolmay qolgan holati bo'lgani yo'q shu paytgacha ko'rsatuvimizda qarab 2 yildan beri davom etayotgan bo'lsa. Chunki bu bir juda ham oson savol. Repetitsiya o'rnida qabul qilasiz. Ayniqsa sizga o'xshagan ikkita oliy ma'lumoti bor odamga bu cho't emas bunaqa savollar. Bekor aytmang. Ma'lumotni nima o'tirsam bo'lmasmidi? Tilimga bog'ladingiz. Ey, otqa ekan bo'lsa tilimga bo'ling degan ekan. Yo, endi bilasizmi, lekin birinchi oliy ma'lumotni olayotganimda san'at instituti juda ko'p tadbirlar bo'lgan, joy ketib qo'yganman. Keyin yuridik institutda o'qiyotganimda keyin konsertlarimiz ko'p bo'lib qolgan. Shunga xizmat qilyapman. Shuni inobatga olsanglar. Yuridik institutda o'qiganingiz meni ham eslayman. U paytda endi mashhur Valijon Shamsiyev bo'lib, o'zi tanilgan holatingiz edi. O'qituvchilar uncha-muncha
sizni qiynashmaganda bo'ylayman. Shunaqa shunaqa bo'lganmi? Nimaga qiynashmaganini, nimaga qiynashmaganini? Bemalol, hozir endi onlayn o'qish qonuniy bo'lib qoldi. O'sha paytda siz noqonuniy bo'lsa ham onlayn o'qiyasiz. Onlayn o'sha paytda o'qiy. Men onlaynni ancha oldin boshlagan ekanman. Siz boshlab bergansiz. Xushyorsiz, xushyorsiz. Demak, farqli so'zni toping, Naljon aka. A tuyoq, B ko'z, C bosh, D oyoq. Farqli so'z qaysi biri shu yerda? Farqli so'z. Uchtasi bitta jihati bilan umumiy, bitta jihati bilan bittasi boshqacha bu so'zlarni. Ha. Aha. Tuyoq, ko'z, bosh, oyoq. Demak, farqli so'z. Ha. Tuyoq. Nimaga? Tuyoq, chunki ko'z, bosh, oyoq odamda bo'ladi, tuyoq bo'lmaydi. Hayvonda bo'ladi. Hayvonda bo'ladi. To'ppa to'g'ri mana. Lekin hayvon sifatida odamlar ham borda. Yo'q, ularda shoq yo dum bo'ladi. Ularda ham tuyoq yo'q. Demak, A. Demak, A. Demak, A. Tabriklayman. Oh, rahmat. 500 ming so'm. Rahmat. 500 ming so'm. Olib qo'yaylik. Olib qo'yaylik. Rahmat. İkinci savolimiz. Ha. Qorako'l tumani qaysi viloyat tarkibiga kiradi? A. Navoiy, B. Buxoro, C. Samarqand, D. Xorazm. Bormagan tumaningiz qolmagan bo'lsa kerak. Bilaman. Bormagan joyim qolmagan. Juda ko'p mana shu Qorako'lda ham tadbirlarda bo'lganmiz, lekin qaysi viloyatda lekin e'tibor bermay borgan ekanman. Qorako'l tumanida bo'lganman. Yo'q, Qorako'lga borishdan qayerga borgansiz birinchi? Oldin hozir mana eslating. Shu yerdan o'tib ketyapsiz-da Qorako'lga. Xo'sh, men Qorako'lga borishdan oldin qana. Mana telpak kiyib keldingiz-a Qorako'l terida. Qorako'l, Qorako'l kiyib keldim. Shuna borganimda kutib olishgan odamlarda esa ibi ana avalaka kelib, "Ey Buxoro!" Bilardingiz-a, bilardingiz, shou qilyapsiz-da siz. Qora dedim, ajon hajo, ha, ibi nima bo'libdi? Ana. Sinib ketibdi, hayajonlanibdi. Hech qisi yo'q. Va alaykum assalom. Xo'p, demak, Qorako'l tumani qaysi viloyat tarkibiga kiradi? Buxoro. Buxoro B javobni tanlayaptilar, Valjon aka, suhbatdoshim. Va sizni tabriklayman 1 million so'm bilan. Va, rahmat. Aniq, juda to'g'ri topdingiz. Rahmat. Lekin topish oson bo'lmadi. Juda qiyin. Juda azoblar. Samolyotga bilet olib borib, 3 daqiqada soch oqarib ketdi aka. Yo'q, sezdingizmi? Soch oqardi. Ya'ni nima deydi? Sochga oq tushgan yaxshi ekan. Oq tushganlar xursand bo'lish kerak ekan. Oq tushmasdan tushib ketayotgan sochlar qancha? Siz 2 qadam bosdingiz? 2 qadam bosdik, 3-chi qadamni qo'yamiz. 3-chi qadamda ham xuddi shu haligi so'zlar bilan bog'liq savol beraman. Quyidagi so'zlarning qaysi biri zakiylik ma'nosini bildiradi? Nimalik? Zakiylik. Zaki. A lof, B latifa, C askiya, D bahs. Bu bevosita sizga taalluqli. Siz bilishingiz shart bo'lgan savol. Bilasizmi, zakiylik degan topqirlik degan ma'no anglatadi. Zukkorlik degan ma'noni anglatishi mumkin. Demak, buni hammasi mujassam askiyada. Shuning uchun keling endi haligi nima qilmasdan joyiga cho'zib tomoshabinglar ham Alijon diplom nimaga olgan ekan demasin, shu askiya bo'lib qo'ya qolsin. Xo'p, siz endi hozir sal yumshatdingiz-da, siz chalg'itishi mumkinmi deganingizdan men shuni tushundimki, mot qilyapsiz, qilmoqchi bo'ldingiz-da mana hozir. Hozir endi shunaqa ham qilmoqchi bo'ldim-da endi. Lekin nima deydi, mot qilmoqchi bo'lib, siz meni chalg'itmoqchi bo'ldingiz, men ham sizni chalg'i. Hozir nimadir bo'lyapti. Yo'q, siz meni chalg'ityapsiz, men sizni chalg'ityapman. Eng asosiysi biz mot qiling aka. Bizni ko'rib turgan nimalar juda haligi hayron qolyapti. Qaysi biri to'g'ri ekan deb. Yo'q, hayron ham qolishyapti, lekin juda zakiy tomoshabinlarimiz bor. Ular topib ham bo'lishdi javoblarimizni. O'sha to'g'ri javob topib bo'lishdi. Demak, sizning javobingiz hozir ularnikiga qanchalik to'g'ri kelishini aniqlaymiz. Demak, siz javob. Yomon so'ragan. Shunaqa ichimni qizdiryapsizki. Chamchak. Ustozlarimiz san'at institutida aktyorlikni mahoratdan kiradigan ustozlarimiz shunaqa chiroyli olib borardi-da, to'g'ri javob topib turibman, yana aylantirib, meni hozir bahs devoriga yoki lof degan, latifa degan fikrni olib kelib qo'yapsizlar. To'g'ri javob aytib turibman deysizmi? Ha.
Xo'p, javob qaysidir o'sha? Latifa deb aytib turibman men bu aytgan. Latifami? Siz o'zgartirdingiz javobingizni. Yo, askiya dedim. Ana. Askiya dedim. Men to'g'lab turmasam chalib ketyapsiz. Yo, yo, men birinchi askiya dedim, mana zakiylik, zukkolik, bilasizmi, 3 tali kuldiradigan 3 ta nima bor-da, men o'zimcha bo'lib chiqqanman. O'zimcha emas, boshqalar ham bo'lgandir. Askiya biz O'zbekistonda qiziqchilik va masxaravozlik deylik. Misolchun deylik, o'sha askiyada eng asosiysi zakiylik, ya'ni zukkolik, bilim, birorta payro haqida, birorta soha haqida bir bilimga ega bo'lish kerak. O'sha bilimni tezkorlik bilan tilga chiqarish kerak. Qiziqchilikda esa voqeani qiziqligi birinchi o'rinda turadi. Voqeiz qizil bo'lsa, o'sha tomoshabin o'sha holatga kirib qolgandan keyin bir yarim qarash qilsangiz ham, yoki kulsangiz ham, yoki bir oddiy gap gapirsangiz ham kulgili tuyulaveradi. Masxaravozlikda esa birinchi o'rinda xatti-harakat turadi. O'sha xatti-harakat orqali fikringizni bildirasiz. Askiya deng. Ikkala institutlarni ham shunaqa qilib bitirganmisiz? Domlalarni quloqini qoqib qo'liga berib aylantirib, aylantirib bitirganmisiz ikkita institutni? Yo, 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 men yaxshi bitirganman. Men shunaqa o'qiganman. Ikkala institutda ham kursda oqsoqoli bo'lganman. Oqsoqoli bo'lib jiddi yaxshi o'qiganman. Lekin agar mana shuni topa olmasam, hozir mana shu oq mazadan hammasini yeyaman. Topgan bo'lsangiz-chi? Topgan bo'lsammi? Topgan bo'lsangiz ham yeyasiz. Topgan bo'lsam ham yeyaman. Mazada chunki bu. Nima yomon joyi? Topgan bo'lsam yana 500 qo'shaman. Topa olmasam topolmasam o'la degan odam yo'q-da mana shu. Bo'ldi. Javobingizni qabul qildim. Qiynalib ketdinglar o'zingiz. Yomon qova. Siz meni qarang, men shoshmay turing. Hammaligi ko'rsatuvlar bo'ladi-yu, tomosha. Mayli, bu hozir orqasida savob, katta savob turibdi. Shu ko'rsatuvlar bo'lib nima bilan suhbatlashadigan ko'rsatuvlar bor. Shunga hammasiga o'zingiz boring. Maza qilyapman-da. Men uchun bunaqa qizimagan. Hech qaydaligi jurnalist bilan gaplashgan. Boshqa ko'rsatib, boshqa televideniyalarga ham hamma shunaqa qilsa bo'larmikin, misol uchun deylik, kim bilan suhbatlashishni xohlaysizligi, sizga savol beradigan odam kim bo'lishni xohlaysiz, desa men Hamzajon chaqiringlar desam bo'larmikin? Bo'ladi aka. Xohlagan mavzu. Chunki endi suhbatdoshga ham bog'liqda. Hamma bilan ham bunaqa maza qilib gaplasha olmaymiz aka. Siz haligi buni hammasi zakiylikdan-da. Bu bunaqa suhbatlarning hammasi. Zakiylikdan. Yana chalg'ityapti-da. Dalolat. Demak, quyidagi so'zlarning qaysi biri zakiylik ma'nosini bildiradi degan savol 3-chi savol edi. Bizda lof, latifa, askiya, bahs degan javoblar bor. Askiyani qabul qildilar. Askiyani men qabul qildim, to'g'rilog'i. Ular askiyani tanladilar. Xato qilgan bo'lsam xafa bo'lmaysizlar, ustozlar. Endi to'g'ri qilmasdan javob beraman. To'g'ri javobni eshiting, Valjon. Ichim qizib ketyapti. Nimam yo'q ekan. Zakiylik ma'nosini bildiradi. Bu bahs. Bahsda ham zakiylik kerak. O'tiring, aka. Latifada juda zakiylik kerak emas, chunki latifa birovdan eshitsangiz aytib beraverasiz, yoki o'qisangiz aytib beraverasiz. Lofda ham juda zakiylik kerak. Lekin to'g'ridan-to'g'ri lug'aviy ma'nosi zakiylik bo'lgan so'z bu yerda askiya, to'g'ri topdingiz. Azkiya z bo'lgan o'zi s o'rnida aslida birinchi boshida. Keyin ishlatilgan sari s'ga aylanib ketgan, to'g'ri o'zgargan. Topsam 500 ming qo'shaman dedilar-a? Eshitdinglar-a? Haliga yutib olgan, sizlardan olgan 500 ni qo'shaman-da men. Ha, shunaqami? Uni biz qo'shyapmiz. Yo'q, o'shmi, demak, men yutgandan keyin meniki bo'ladi, men qo'shgan bo'laman dedi. Mayli. Biz bu ham zakiylikdan emas. Bu ham zakiylikdan. Endi bu lof bo'lishi mumkin. Lof zo'r janr, zo'r janrdan zo'r ikkita qishloqda yerlar lofchilar maqtanarmishdi. Bizda debdi, bizda tarvuzlar debdi, shunaqa kattaki debdi, shu katta moshinadek moshinadek tarvuzlar bor bizni qishloqda, desa ikkinchi qishloqda lofchi, shunaqami tarvuz deysizlarmi, biz unaqalarni no'xat deymiz. Ikkita lofchi endi haligi nima bolalar gaplashib turganimizda, meni otamni bo'yi baland, judayam baland, yulduzlarga tegib turadi desa, ikkinchisi aytibdiki, o'sha otangni yulduzlarga tegib turgan bo'yida boshiga nimalardir tegib turadimi, desa ha ha ha, bulutlar tegib turadi, desa yo'q yo'q, u bulutlar emas, u mani dadamni soqolidir. Ana bu kuni ikkita lofchini gapini eshitib qoldimda, bittasi nima deydi, o'lik dengiz boru deydi, ha desa men o'ldirganman. Bizga ikkinchisi nima deydi, tinch okeanni bilasanmi, ha desa o'shani men tinchitganman. Shunaqa ajoyib janr, zo'r janrda maza qiladigan janr. Xo'p, davom etamiz. Juda yaxshi kayfiyatdamiz, yo'limiz ham to'g'ri bo'lyapti, hozircha adashganimiz yo'q.
bundan keyin ham adashgulik qilmasin. Latifa nima deganingizga Latifa ham aytib qo'yaman, bitta Latifa aytsam maylimi? Yangisidan. Ikkitasi uchrashuvga chiqdi, maskani ko'rib esimga tushib qoldi. Yigit va qiz uchrashuvga chiqqan. Yigitlar endi bilasizmi, sir saqlay oladi. Qizlar darrov sotib qo'yadi. Duganasini oldiga kelib hali qiz: "Voy duganajon, men turmushga chiqyapman" dedi. Turmushga chiqib, yaxshi yaxshi, uchrashuvga chiqdimsan? Uchrashuvga chiqdim. 3 marta uchrashuvga chiqdim. Shu yigit yoqdi, endi o'sha yigitga turmushga chiqaman. Ha, yaxshi. Kimga turmushga chiqyapsan? Bilmayman. Vay öyle. Ha, üç mesutta uçraşuğa çıktım dedin. Turmuşka çıkıyor, razı olsan. Kim geç kıyapsan? Bilmiyim ben, tanımadım. Maske deydidir. Acayip. Şükürler hem ut geçsin İlahim, bu balalar hem yeryüzüden kötarılıp geçsin. İlahim, ayet kendisi geçsin. Keyingi savolga o'tamiz endi. Baribir savollarga javob berishimiz kerak. Nima desangizam, nima desangizam, olib qo'ysangizam iloji yo'q. Xiva xonligida tutun puli yig'imi xalqdan nima uchun olingan? Tutun puli Xiva xonligida A. tibbiyot rivoji uchun, B. ta'lim rivoji uchun, C. armiyani ta'minlash maqsadida va D. yong'in xavfsizligini ta'minlash maqsadida. Savolning o'zida javob turibdi aka. Albatta yong'in xavfsizligini ta'minlash maqsadida. Albatta to'g'risiz qarang. 100% ishonch bilan. Yong'in xavfsizligini ta'minlash maqsadida tutun puli. Hayolimga kelgan narsa, siz yomon chalg'itadigan bo'lar ekansiz. Ya'ni savolni o'zida javob turibdi deysiz. Xiva xonligini tutun puli yig'inimi xalqdan nima uchun olingan? Xiva xoni bilan tanish joyingiz bo'lmagan-a? Xorazmning og'aynlarga qo'ng'iroq variant yo'q-a qo'ng'iroq qilishga. Qo'ng'iroq arzirmi ekan endi shu savol arz juda oson. Oson-a? Hali ba'zida maktab o'quvchilari 10 sinfda hali nimalarni programmasini o'qiyotganda 1 sinf esdan chiqib qoladi. Xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa. Bizning bir sinfdoshimiz bo'lardi. Matematika olimpiadasida jahon chempioni edi. Lekin eng og'ir masalani yozsak ham darrov yechib beradi. Ko'rib turib javobini aytib qo'ya qolardi. Eng oddiy savolni yozib qo'ysak, 2-3 ta amal bilan bitadigan savolni yozib qo'ysak, qarab o'tirardi tikilib. Oson-da, u haligi uni darajasi ancha tepada-da, u pastga tushish qiyin. Qaytib tushib o'shani yechishda qiynalardi. Shunaqa ham bo'lib turar ekan aka. Shuna o'tirarmikan-a? Nima men hozir xayolimga qolib ketib qoldingiz, bu savolni o'ylantirmayapsiz. O'sha oddiy soddaroq juda boyaga aytgandek juda chuqur o'ylab olmang demoqchiman. Ha. Yong'in xavfsizligi uchun tutun pulini olib bo'lmaydi, yo'q-a. Menimcha tibbiyot uchun tutun puli olsa kerak. Odamlarning sog'lig'ini o'ylab turib tutun puli olsa kerak. Sog'lig'i. Nimaga o'zgartirdingizmi hozir siz? Birinchi yong'in xavfsizligi dedingiz-a? Yong'in xavfsizligimikin, mikin degan joyi bor oxirida. Shu boya siz ham ishlatdingiz, shu mikin dedim. Hali men uni qabul qiling deb aytganim yo'q-ku. Yo'q, yo'q, men ham qabul qilganim yo'q. Armiya uchun tutun puli. Armiya uchun yo'q, tutun puli kerak emas. Ta'lim uchun tutun puli. Menga ham kerak emas. Hali tutun puli degani to'g'ri tushunyapmanmi? Oddiy hali shu tutun o'zimiz hali bu narsalar yoqqanda chiqadigan tutun pulimi? Shunaqa soliq solingan ekan shu paytda. Tutun puli yig'imi bor ekan, ha. Tutun puli deb endi xalqni orasida aytilganda, tutun pulini to'lab qo'yinglar. Bizda masalan, yer solig'ini to'lab qo'yinglar degan gaplar bor-ku. Tutun pulini to'lash kerak. Aslida endi boshqacha bo'lgan, o'sha rasmiy nomlanishi mana shu so'zlardan bittasi. Yong'in xavfsizligi uchun, armiyani rivoji uchun, ta'lim rivoji uchun, tibbiyot rivoji uchun bo'lgan, aslida lekin odamlar xalqni tilida bu narsa tutun puli bo'lib ketganda. Yong'in xavfsizligi uchun. Yo'q ey. Boray. Manzilni aytaman. Boray aytsin. Tutun puli, tutun puli yong'in xavfsizligi uchun. Yong'in xavfsizligi uchun. Haqiqatdan xalq tilida bo'lsa, bizning xalqimiz bo'yi zakiylikni yaxshi ko'radi askiyani. Askiya qilib. Yong'in xavfsizligi solig'i deb o'tirmasdan tutun pulni qo'ya qolgandingiz-da. Tutun pulini to'lab qo'yildi deganmiz o'sha paytlarda. Masalan, shu paytda bo'lganmiz. Jonlar, men ham shu yerda Hazarasibda ozgina yashaganman. Shu paytimda jonli jonli ishlar bo'lardi. Xorazm shiva zo'r-a qarang. Zo'r, juda shiva. Bitta xopiz Xorazmga borgan ekan. Xorazmda akamiz hali jonlimi degani zo'rmisiz deganda, jonlimi desa hali akamiz xijolat bo'lib, yo'q aka, fonogramma edi dermish.
Kabul kılıyor mu? Kabul kılın, kabul kılın endi. Kabul kıldım. Xiva xonligida tutun pul yig'imi xalqdan nima uchun olingan degan savolimizga yong'in xavfsizligini ta'minlash uchun olingan deb javob beryaptilar. Mehmonimiz Valijon aka. Va men bu javobni qabul qildim. Tutun puli deganda siz yana bir ajoyib yondashuvni ilgari surdingiz. Taxminni tibbiyot, ya'ni odamlar sog'ligini o'ylash maqsadida tibbiyot rivoji uchun yig'ilgan. Chalg'imang siz, iltimos. Siz degan taxmin ilgari surdingiz. Bu juda ham asosli, juda ham to'g'ri taxmin edi. Lekin savolning javobi yong'in xavfsizligi. Siz nima unaqasiz? Men mashinadan, men qarang, mashinadan to'g'ri uyga borishim kerakmi yoki kasalxonaga borishim kerak? Kasalxonaga boramiz hozir. Ehson qilishimiz kerak hali pulni. Ha, unchun mayli, lekin undan keyin ham ishlarim bor, hayot davom etish kerak-ku. Boshlarim aylanyapti. Mamda. Ha, oh, maza. Haqiqatan boshim aylanyapti. Yo, xullas to'g'ri topdimmi? To'g'ri? Oh, 2 million. 2 million. 2 million. 2 million bo'ldi. 2 ta qoldimi? 2 ta qoldi. Demak, aziz do'stlar, hurmatli telelelelelelele tomoshabinlar. Men Hamzajonning savollaridan bugun mehmoni Hamza Jumayev. Hamza Jumayevga savollar berishni boshlaymiz. Hurmatli Hamza Jumayev, qani aytingchi, renitsilin preparat. Aka, latincha o'qing. Latincha o'qing. Renits. Sizning penitsilin. Penitsilin preparati uchun asosiy xom ashyo nimadan olinadi? Nimadan olinadi? Men sizga savol berdim, shekilli. Savol berasiz menga. Variantlar bormi aka? Variantlar hozir o'zim topib beraman. Penitsilin preparati uchun asosiy xom ashyo nimadan olinadi? Renitsilin. Zamburug' nosha. Nasha demoqchilar aka. Ha, nashami? Ishlatmagan gapimiz ekan. Kal, ha, kul. Kaldi eshitdim. Kul, tamaki. Penitsilin, renitsilin, penitsilin. Ha, penitsilin. Penitsilin preparati uchun asosiy xomashyo nimadan olinadi deb savol beryapsiz siz menga hozir, shundaymi? Ha. Men beryapmanmi? Siz beryapsizmi? Men qani boy. Zamburug' dedingiz, nasha, kul, tamaki. Ha. Akajonim, ha. Deyarlik boshim og'riganda biror boshim ham og'rimay qo'ydi bitta mashg'ullar bilan. Lekin bir ikki martalik trama olganimda ichmagan bo'lsam, ular nomini ham eslolmayman. Shuning uchun doriga aptekaga juda kamdan kam chiqaman. Ayolim chiqdi. Shunga bilmas ekanman penisilinni. Penisilin bu antibiotik. Buni sizni tanigimizcha baribir olgansiz. Olmagan bola bo'lmaydi chunki. Bu eng dozasi past o'sha shamollaganda, gripp bo'lganda ishlatiladigan antibiotik. Ha, shamollaganda? Ha. Zamburug'dan, nashadan, kuldan yoki tamakidan qaysi biridan olinar ekan buni xomashyosi? Shamollashda. Shamollashda. Endi men to'g'risaysam nashani olib qarang, men sizga zo'r zo'r yordam beraman aka. Shunda ham topsiz, topsiz, topdingiz. Mana bu narsa mana unaqa bo'lib qopti desangiz, hech qisi yo'q, yeyaver. Penisilin deb qo'yishadi. Foydasi bor, pensiyaning bu deb qo'yishadi. Kulli olmaysan. Tamaki juda ham bo'lmaydi. Nashani edib qo'ysa odam yana ham mazasi qochadi. Demak, zamburug' qoldi. Zamburug'. Zamburug' davomida. Zamburug'lab qoladimi biror narsa? Yana chalg'itayapti. Yana chalg'itayapti. Ey xudo. Mana ishim shu aka, endi shu uchun o'tiribman-da mana shu yerda. Qancha oylik olasiz shuning uchun? Oh, yana chalg'itdingizda. Ko'nglingizdan chiqaraman aka oxirida, xafa bo'lmang. A? Ko'nglingizdan chiqaraman oxirida, shuncha chalg'itsam ham baribir. Yo'q. Yo'q, yuzingiz uchun ham sotmas ekanda hech narsani. Sizmi razvedkaga borsangiz bo'ladigan bo'ldi ekansiz. Men hozir yaqinda mana patrul filmida komandirda o'ynayapmanda, kecha ham syomkada bo'ldik, shu butun batalyon komandiri. Shu bolalar hali seni yuzingni sotib qo'yadi degan joyimiz, lekin siz yuzingni sotmas ekan.
rejissyorga aytib ko'ring, razvedchi kerak bo'lsa, yuzi sotmaydigan bittasi bor. Olib kelaymi deb so'rab ko'ring. Mana bu hasa haqiqatan bir hali nimani o'ynasiz bo'lar ekan razvedchini hali deb qarab turgandan men chalg'ayapman u. Xo'p, demak. Men noto'g'ri zamburoq dedimmi? Aytdim-ku. Zamburoq dedingizmi? Javobini aytdim men. Xo'p, aka. Penisilin preparatı uchun asosiy xomashyo nimadan olinadi degan savolimga Valijon Shamsiyev zamburug' deb javob berdilar. A variant, B variantda nasha. Nasha hamma biladi nimaligini. Taqiqlangan bizda. Bir ikkitasi bilmas ekanda iste'mol qilib qo'yibdi-da. Taksi tosamiz, avtobus mashina tosamiz, birartan kulmalanib jim ket bo'lib qolmasin. Shu to'xtab taksini to'rttalasi taksiga o'tirgan jim ketayotganmish. Jim ketyasali haydovchi, ha, nasha iste'mol qildinglarmi? Qatan bilib qoldingiz, indamay ketyapmiz. Uchdan old o'rindiqqa o'tirib jim ketyapsan-da dermiş. Uchta zalda o'tiribdi. Adashib ketgan. Nashani nimaligini hamma biladi-yu, lekin aynan uni tanlamasligingizni men kutgan edim. Vaholanki narsaga e'tibor bermadingiz. Nasha farmatsevtikada foydalanishga ruxsat etiladi nashadan. Ya'ni iste'molda o'zi taqiqlangan bo'lishi bilan farmatsevtikada ruxsat etiladi. Va qarang-da, kechagina qaynatam Erkin Komil zo'r bitta gap gapirdi. Na kulishim bildim, na boshqanida. Farasni bitta qo'rg'on aytayapti. O'g'lim, bir qo'rg'on olding, faras qil. O'sha qo'rg'onning o'rtasidan neft chiqib qoldi. Kimniki bo'ladi? Senikimi, davlat? Davlatniki bo'ladi. Mabodo o'sha qo'rg'onning o'rtasidan nasha bilan qorador chiqib qoldi. U kimniki bo'ladi deydi. Shunaqa, haqiqatdan hamda tushunarsiz holatda neft chiqsa davlatniki emishdi. Tomorqangizdan nasha chiqsa u sizniki emish. Qarang. Ha. Lekin neftni siz ekmaysiz-da. Ha. O'sha uchun ham siz ekmasda u. Tushunarli, tushunarli. Uni ekkan bo'lasiz, uni kimdir ekkan bo'ladi nashani. Mana aziz do'stlar, bosh qotirib yurganlar, mana shu masalaga hech qatta men javob topolmadim. Mana Hamzajon shu javob topib berdi. Haqiqatdan u tabiiy holatda yer tagidagi narsa, demakki o'sha hudud qaysi mamlakatga qarasa o'sha mamlakatga tegishli. Lekin u hozirgi aytayotgan narsalarimiz odam o'zi qiladigan narsa yoki sizga yoki sizdan oldingi uyda sotgan odamga shunaqa. Ha, nashani endi o'zidan o'zi o'sib chiqmaydi-da bu. Qayerdadir bir paytda o'zidan o'zi o'sib chiqqan bo'lishi mumkin, lekin hozirgi kunda bu juda qiyin masala. Tamaki deyapmiz, tamaki. Tamaki. O'sha tamaki. O'zimiz biladigan tamakini tuyilgan mahorka deydimi ruschada. Valijon aka, endi shuncha gapdan keyin hozir shuncha maqtadingiz mani, endi men sizni hozir noto'g'ri topdim desam, topdingiz desam xijolat bo'lib qolasiz, o'zim ham xijolat bo'laman, shuning uchun keling shuni to'g'ri toping shuni aka. Zamburug' deyapsizmi? Ne, yana qara gapni qara. To'g'ri toping deb turib, yana o'ylantirib qo'yar. Mana boya aytdim sizga, bitta mahsulot bor, bir narsa bo'lib qoladi-da, shuni ol, yuvar, hech narsa qilmaydi desa, pensiyaning bo'sanga degan gapimizni ishlatishadi ota-onalarimizda bizga. Bu nima desa, non, non mog'orlab, ozgina mog'orlagan nonni qo'yishadi dasturxonga. Yemayman, siz yevaraver, hech narsa qilmaydi bu. Pensiyaning bu deydi. A mog'or nimadan paydo bo'ladi? Mog'or zamburug'dan paydo bo'ladi. To'g'ri topdingiz. E, men topdimmi shuni? E, qo'yilma ne o'zimga qo'yilma, o'zimga qo'yilma. Bu gribok deydi-ku, gribok. Gribok bo'lsa, zamburug'dan paydo bo'ladi. 5-inchi savol ham to'g'ri topildi. O'x, lekin tomoshabinlar, nihoyat ancha hayotim to'g'ri. 5-inchi savoldan so'ng yana bizda 2,5 million so'm jamg'arildi. Ha, Valijon aka, baraka topdinglar. O'zi bo'layotgan, oson bo'layotgan yo'q. Buni topish o'zimni ichimdan o'tganimni o'zim bilib turibman azizlar. Haligi nima deydi, yuzim kulib turibdi-yu. Shu o'ylantirib qo'yapti faqat. Yo, men topyapman. Men topayotganim aniq. Mana bu savollar shunda to'rtta variant ko'rganim, darrov topyapman. Lekin o'zimni topganimga mana shu odam meni o'zimni ishontirmayapti. Shuning uchun azizlar, nima bo'lsa, men sababchi bo'layapman. Men mas hozir bitta hayajonlarga sabab mana shu Hamzajon meni juda hayajonlantiryapti. Aka, maza qiling deyapman, bir chalg'ing deyapman. Hayotdan. Bu ijodiy haligi nimalardan, muammolardan maza qilyapsiz. Yo, maza qilyapman. Hali musulmon nima deydi? Miyani zo'riqtirmaganingizga ham ancha bo'lgan, mana shunaqa.
Qozibek aytganda ishlab turgan kallamiz hali bir ishlab ketsin. Lekin sizlar sohalaringizda juda hali har kuni nimadir o'qimasa, har kuni nimadir o'rganmasa, endi jiddiy gapda, endi hazil-hazil bilanmi? Bo'lmaydi. Bizning sohamizda ham shunaqa ijodiy ishda. Masalan, qo'shiqchilik bo'lsa, bitta qo'shiqni aytsa 6 oy bir yil ham burun ham boqish mumkin. To'g'ri, misol uchun o'sha hali, misol uchun Doremi fa sol la si do 7 ta notani misol uchun chiqishni o'rganib olsa haligi joyini ayt deydi-da, ha siz ayaaa odamlar. Yo'q, endi bitta ijod qilib qo'ysa, masalan, demoqchimanki, bir umr boqqan san'atkorlar bor-da, o'sha bitta qo'shig'i, bir umr o'shani ta'minlagan san'atkorlar bor. Lekin siz bir joyda, bitta davrda, bitta konsertda, bitta askarni aytsangiz, bir umr aytib yurolmaysiz-da. Qiyin, qiyin. Yangisidan bo'lsin degan gap ko'p chiqadi. Biz ham xuddi shundayda, bitta savolni ikki marta berolmaymiz birovga. Har gal oltitadan savol. Yo'q, mana shuni bir yangilang, yangilang. Mana shu misol, birinchi savolni boshqatdan qaytarib bering. Topaman javob. Birinchi savolda? Qiyin narsa ham topaman. 6-chi savolni keyin kimga beraman? Aka sizga atalgan u bu endi. Ha, menga atalgan. 6-chi savol. Qirol Sher multfilmining o'zbekcha talqinida Zazuga kim ovoz bergan? Bog'da olma terdim men, terib yorga berdim men. A. Obid Asomov, B. Mirza Xolmedov, C. Valijon Shamsiyev, D. G'aybulla Hojiyev. Bundan oson nima savol bo'lsa, agar sizga endi. Yo, shoshmang. Men Qirol Sherda. Ha, unutgansan. To'g'risini aytsam, ba'zida bolalarim topib oladi-da meni. Dada, mana bu filmga ovoz berishsin, mana bu filmga ovoz berishsin. Endi ko'pchilik ijodkor do'stlarimiz, rejissyorlarimizni chaqirata, ba'zida bir-ikki joylarda multfilmni nomini bilmasdan ham ovoz berib ketgan paytlarim bo'lgan. Keling, aka, mana bu maymunga ovoz berib oling. Ko'rgansiz-ku, baribir endi ko'rib ovoz berasiz-ku. Men bo'lmasam kerak demoqchiman-da o'zi. Ha, hozir variant topishdan emas, chiqarib tashlashdan boshlaymiz-a, chiqarib variantlarni. Ortiqchasidan boshlaymiz-a. Ortiqchalik qilyapsizmi hozir endi? Men bitta ortiqchalik qilyapmanmi? Yo'q, e. To'rttasining ichida? To'rtta javob ichida. Obid Asomov bilan. Ko'rsatuvda ortiqcha emassiz aka. To'rtta javob ichida. Haydat. Mirza Xolmedov ustoz. Yo, bular bilan qarang, hozir esimga tushib ketdi, hozir mana ustozlarni ismi familiyalarini ko'rib esimga tushib ketdi. Mirzabek aka, men Obid aka bir multfilmga ovoz bergandik, ya'ni Leopoldga. Men Qiltiriq sichqonga ovoz berganman, Obid aka Semiz sichqonga ovoz bergan. Obid aka o'sha gapga chechan, o'zini ham ayab o'tirmasdi. Hali gap kelib qolsa. Men aytardim. Leopold, bu yoqqa chiq, sen juda ham qo'rqoqsan. Desam, Obid aka obraz. Leopold, chiqa qo'ygan odam xijolat qilmaydi, bizni xijolat qilmadirdilar. Keyin u yerdan Mirzabekka chiqib kelardi. Endi bir kuni kutilmaganda Mirzabek o'zlari o'ylab qo'yibdi-da, bo'lmasa u yerda multfilmda qo'shiq aytgan joyi yo'q. Shunaqa zo'r tushirib qo'ydi-da, hali holatiga, ko'z qarashiga. Bolajonlar, kelinglar, do'st va inoq bo'lib yashay qolaylik degan so'z xolos. Ungacha Mirzabek qo'shiqni aylantirib, hali og'zini yopgan holatda, oldin nima qilgan joyiga aylantirib qo'shiqlayib, bolajonlar, kelinglar, do'st va inoq bo'lib yashaylik deydi. Hammamiz qarshicha bordik-da. Va dedi, rejissor ham, ovoz rejissor ham chiqib, aka dedi, siz metrsiz dedi. Metrsiz dedi. Metr degani o'zini kasbini ustasini metrdir ekanda. Metrsiz deyodi, endi men Obid akamdan turtdimda, Obid aka, metr degani nima degansan? Kam kasbini ustasini metr deydi. Deyodi, siz ham metrmisiz sen? Yo'q, men pol metrman dedi. Menchi, men ham pol metrman desam, yo'q, sen hali santimetrsan degan. Esimga chiqib qoldi. Ha, bu menimcha bu savolga nima bo'ldi? Ha, bu savoldan o'tdik menimcha. Nimaga? Nima dedingiz javobini? Javobi. Yo'q. O'tib ketaveramiz aka, lekin 2,5 million bilan borgandan ko'ra 3 million bilan borganimiz yaxshi emasmi? Men bolajonni oldiga. Yo, men hozirda mana misol uchun deylik, bir otasini aytib qo'ysam, ustozning rahmat, Obid akamiz o'tib ketdi-yu, nima men ham ovoz berardim. Qaysi biri? Yoronlar, mushkul savdo tushdi boshimga. Maydon, shuni bilmasam, Zazuga, Qirol Sher. Zazu, anavi qush bor-ku, to'polon qilib yuradi doim. Zazu. O'zim berganman shekilli bunga. Siz shu multfilmda ovoz berganmisiz? Qirol Sher. Multfilmda o'zbekcha Zazu. Mirzabek aka. Aka, multfilm deyapman. Mirzabek Xolmedov deyapman. Mirzabek Xolmedov deyapsiz.
Kral Şehir. Kral Şehir'i yakında kinosiyem çıktı, filmi çıktı. Multifilmi hakkında ben soru yapmam. Multifilmi ilgari rak çıkken. Valijon Şamsiyev'ni o yüzden oplaşadınız, artık şamlandınız. Obut Asomov variantını ben oplaşladım. Ey bu leke bergen ben eke. O zaman leke ber oldu şekil. Wow. Kral Şehir. Rosa uylanıp durganım ya. Hayran bu meyler, hürmetli tomaşa beyler. Hot ki şunu bilmese de uylan meyler. Bilmezliğiniz mümkün ha ki. Buluşu mümkün olur. Elbette. Hemen aslan her bir odan bulur muydu? He, bulmam. Kanay, aldığından akkan suyunu kadri yok diyeyim. Bir makal var Özbek halkımızda. Hani bazı da hakikaten şuna kadar bir makalamız ki, ha macaylarda köpünce bilhassa o yüzü karımdaş olurlar yüzü. İyi otunu mu diye, kimi diye Türk olası. Canlar yüzü korup kim bolası diye. Kimi bolası ya. Dediğim halatlar buladı. Çünkü okşayken bir halat bol yapacak ile ya hazım ben diyeyim. Lekin siz bilen saatler oturup soru cevap kılışke tayyar mı? Ahır gitsin ki bu. Ahır gitsin bu. Ahır gitsin bu. Tamaşa bilirler. Şunu bilmeseyin üyat diyen yaptı. İltimas etmeyi duruyorlar. Uzun bol etkeni yok bu. Hamza Can bilen su battı. Hayda, şermende buldu ki o Müslümanlar. Yok, hiç ona kabul edeceğim. Bugün mü yok ha? Birinci mertemez bu, biz oyunumuzda bu potturadı, bu skorsatumuzda. İhtiden savalga ki cevap tapmak adamlar bugün, iştirakçılar. Yok, yok. Aynen maçı yedinci, altıncı sige şunu apoy geniz kareyinde. Endi haligi oldindan kelishmaganimizni tomoshabinlar qaysidir savoldan bilish kerak-ku. Yo, biz oldingilardan bilinmaydim ben. Ezilib ketdim men. Endi siz o'ynab berayotgan bo'lishingiz mumkin edi. Yo, o'ynab berayotgan joyim yo'q. Misol, men hamma savollarga darro javob berganman. Misol uchun kim nima savol bersa darro javob berganman. Yo, tilim bilan yo, qo'lim bilan javob berganman. Nima? Aha. Narroq turay. Men tilim bilan shunchasiga javob berib oldim. Ya üç oğlum, kolunuzu ayıttı bir yerine gidiyorsunuz. Bana kolunuzu lan merhamet, ben onlardan tatlı koruyayım, beyim alalım. Oh mazza! Ah, yaz, yaz! Kendi güzel yazmızı, belki mutfilmlerine ağız vereceğimiz alçı. Elbesti can, elbesti, yeri yutkir elbesti. Vasili. Vasili! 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 Şu nasıl da ismi kip durup da... Uşanı soramayayım ama ben. Ha, uşanı soramayayım ama. Değil ben de. Yedi, doğrusu uyga telefon koyuşum gerekti. Benim oranıma kısam. Min bar üzere uyga telefon koyuşum gerekti. Yedi efir payette telefon kılıç. Galat diyor. Lekin şuna bolam gelmeme kere gitti. Sağıp gelişler kere gitti. Min bar uzur. Mali endeli. Ben uzmayan halatta. Nama kıl oramız. Amin bari uzun indi uyge şuna telefon kovasam mayda mı? Beyim al. Şimdi topağımız da kalırsa. Hazır. Yüze girer. Yok bu halak var sonra koyu deyip öyle değil. Otabeycan yaşlı mısınız? Amamız salamat. Min bari uzun soruyorum. Yedi kadem diken kursat odamanda Otabey. Bir de soğal bulup kaladı az bir şey. Doğdurup kaldım da. Hele Kral Şehir var o Kral Şehir. Bilesin mut film. Vette hele Zizi diken. Zazu. Zazu diken kuşça bula diyor. Ovas. Zazu diken kuşça gel. Mabadı ustaz mızdı belki ovas verme gel. Bula hadis. Yengeçe. Yengeçe versiyesinde Zazu. Ahır gitti. Ha kino deyge. Ha ne mega? Şimdi mutfilm versiyası ki kim avaz berge? Yok, uyda gülen o vardı. Uyda gülen abla. Ha mail mail uzur. Uzur. Ancan yo yaşıyken. Fede şunaka. Uyda gülen yaşıyken. Yaşıyken. Ancan'dan bize.
Ben yönlendim. Ne var işte öydekiler? Öydekiler de sağ sana ama anca bol türü zor kurmuş. Öydekiler bilen geplaşkenizden kiyin, hop, cevap veres miyim de? Ya cevap verişim kedi. Buldu kedi oranısız, cevap verdim. Ruhsat verin. Ruhsat verin. Şimdi bilesin mi? Buptum öyle. Toptum. Ha. Sen yaptın ayıtayım. Kusto. Hayretta dedi. Oh, ana endi keldi. Oh, qirol sher. G'aybulloh hoji bergan u. Ha, albatta. Men ham u paytda nima edi, u film ancha oldin chiqqan. Yangi versiyasiga Mirzabek aka berdi, Zazu. Kinosiga. Kinosiga. Ha. Mana ko'rdingizmi, o'sha uchun tez-tez uy bilan xabarlashib tursangiz, mana shunaqa yaxshi ishlaydi. Uydan odam tez-tez xabar olib tursa, xabar olib turish kerak. Shu hayotdagi qiyin savollarga tez-tez javob topadi shunda. Oson. Hozir tan o'ylamanglar, telefon qilib kimdandir hurmatli tomoshabinlar kimdandir so'rab bilib oldi deb nima qilaman. Oson javob topdi. Yo'q, uyingizga, uyga qildim men. Uyga qo'ng'iroq qilib, baribir har qadamda hozirgi kunda ayniqsa mana pandemiya sharoitida uydan tez-tez xabar olib turish kerak. O'zbekiston umumiy uyimiz. Chetga ketganlar qaytinglar xabar olganlar. Qirol sher multfilmining o'zbekcha talqinida Zazuga kim ovoz bergan degan savolimga G'aybulla Hojiyev degan javobni berdilar mehmonimiz. O'zing sharmanda qilma. Qirol sher multfilmining o'zbekcha talqini bu jiddiy obraz ekan. Kinodagi holatiga qaraganda ko'p variantli emas. Ya'ni kinosini o'sha kinosi chiqdi yaqinda. Kinosida juda ko'p odam ovoz bergan. Yani har birta telekanal o'zi dublyaj qilgan uni, o'zi xohlagan odam chaqirib ovoz berdirtirgan. Lekin multfilmida hamma kanalda faqat shu insonning ovozi bilan ketgan Zazu. G'aybulla Hojiyev. Alloh rahmatiga olsin ustozi. To'g'ri topdingiz. 3 million so'm jamg'ardik, Valijon aka. Tabriklayman sizni. Endi bo'ldi, mana endi. To'g'risini aytayim, mana shu kalla ishlatib, aql ishlatib hali savollarga javob topib, tarjimonlik qilib o'tiradigan ustozlar, domlalar, boshqa hammasiga rahmat aytmoqchiman. Miya ishlatib pul topadiganlar. 3 million pul topish uchun. Aka, siz topishda buni qancha qarang, savolni javobini topishda siz qanchalik mana nima qildingizda? Hozir bu savollarni topishni zahmatini ham o'ylang-da endi siz. Meni ham maqtang-da aka. Aytgani, ha, azizlar. Azizlar, hali nima deb tan ikkalamizni ko'rib, kim o'zini maqtaydi deb bor bermaydi bizga. Lekin haqiqatan o'zim masakan bu savollarni topib, bu savollar topilib, ya'ni u javob bergandan keyin u javobini eng asosiy shuki, javobni topib qo'yganingizdan keyin bu shunaqa chalg'ita olish qobiliyatiga ega bo'lish ancha inson nimasi. Savollarni topishdan ham aka, javobini topib berish jarayonlari ham juda qiziq, juda og'irda mana shu. Javobini topishga ham boshqa javobiga topayotganda birorta bir ko'zida bir ma'no yo bir yuzida bir ma'no sezilsa, misol uchun ba'zida haligi nima deydi, nimalar sotib qo'yadi, bundoq qilib o'qiyotganingiz o'zida falonchi pitonchi bundoq qarab tursangiz, o'sha savolga javob kelganda deb qaytadir qimirlab qo'yadi. Lekin siz qoyilman, razvedkach bo'ladigan odam ekansiz. Shunaqami? Ha. Bo'ldi aka, rahmat, juda erib ketdik maqtovlardan. Endi sizga biz ham sovg'a beraylik, ha, mehmon ketayotganda sovg'a beradilar-ku deydi-ku haligi multfilmda. Yo'q. Boshladik bir chekkadan. Asahi Books, bu bizning homiyimiz. Asahi Books loyihasidan sizga Baxt yetkazish nomli kitobni taqdim qilamiz. 7-chi qadam loyihasi nomidan. Juda katta bir sovg'a bo'ldi. Biz hozir Baxt yetkazishga boramiz bir bolajonga. Buni ham ramziy haligi ma'nosi bor. Haqiqatan Baxt yetkazish. Mana kameralarimizga qarab kitob o'qinglar azizlar. Kitob o'qinglar. O'qigan yaxshi. U yerdan bu yerdan fikr cho'qigandan ko'ra astoydil o'tirib kitob o'qigan yaxshi. Ketdik, davom etamiz. Andijonga pochtalar jo'natib turasizmi, jo'natmalar? Ha, yo'q, hali ham yo'ldan keladimi? Studentligingizda, talabaligingizda kelganini bilaman o'sha odam. Ha, kam kelardi. Gumanitar yordamlar. Yo'q, kam kelardi, lekin bilasizmi? Mana shu masalada dadam rahmatlidan 100 so'm olganman. U paytda shu 100 so'm edi-da, Toshkentga birinchi kelayotganimda, o'sha birinchi kelib 91 yil kiromasdan qaytib ketib, Andijondagi Yo'ldosh Oxunboboyev nomidagi teatrda ishlaganman musiqada. Shunda 100 so'm olganman xolos dadamdan. Va shundan keyin shunaqa tinimsiz betta kerak bo'lsa joyiga kelganda madkor bozorga ham chiqqanman, hamma ishlarni qilganman.
Şunda haliga hatto nima degan bir tramvayda ozgina chipta ham sotganman. Xullas qalam hamma ishlarni qilib har safar borganimda dada ana 100 so'm istug'di. Ana 100 so'm istug'di deb doim duolarni olishga harakat qilganman. Qoyil. O'sha ishni amalga oshirish uchun sizda yaxshi imkoniyat bor endi bundan buyog'iga. Qayergadir O'zbekiston bo'yicha, dunyo bo'yicha istalgan nuqta sizga dunyoning pochta jo'natmalarini jo'natish uchun sizga 1 yillik tekin mana shu EMO Express xizmatdan foydalanish uchun voucher taqdim etilyapti. Qo'ng'iroq qilasiz, kuryerni chaqirasiz, pochtangizni berasiz, voucherni ko'rsatasiz va tekinga ishingiz bitadi. Olib borib topshirishadi. Juda ulug' ish qildinglar, juda ulug' ish qildinglar. Bo'lib ham hojonamga tez-tez narsa jo'natardim. Qana qilib jo'natardim, deng qo'yliqqa borib hem o'zimni tanitmasdan. Marhamatga kim bor? Bu bo'lsa hammasi to'planib oladi-yu. Marhamatga kim borsa, meniki, uka, shuni olib borib bering. Deb keyin uni telefonni olib yetib bordimikan. Yo'lda boshqa burilib ketmadimikan deb. Karantin paytida ayniqsa hozir ko'rib turibsiz bunaqa paytda. Ko'p odam ko'p joylarga borish o'zi xavflisiz. Mana endi uni olganingizdan keyin ham endi uni jo'natmasangiz hojonamiz. Voucher ishlatyapsizmi? Boramiz tursalar nima bo'ladi? Ishlatmaysizmi orada tursalar? Endi ishlatamiz. Bir yil demak tekin. Shunday. Bu hali hammasi emas, Valijon aka. Hali hammasi emasmi? Yo'q. Men hali topgan hali shu ishlar. Yana bir homiyimiz Zarim Home Collection'dan sizga yana sovg'a. Buni ham olib qo'yasiz va jannlarimizni. Mana shuni havas qilaman. Mana shuni yaxshi ko'raman shunaqa. Narsalarda ichish issiqqina bo'ladi-da. Bilasizmi o'zi mana odam suyuqlik ichib turish kerak tez-tez. Bo'lib ham issiqroq suyuqlik hozirgi kunlarda. Shamollatmaydigan. Aniq gapiring aka, hozir suyuqlik ichib turish kerak. Mana shunaqa idishlarda ichsam deyapsiz. Tushun. Hop. Qaynatilgan suv. Ha. Aziz do'stlar. Choy. Qahva. Qahva yoki bo'lmasa o'sha ko'proq mana vodiy tomonda qaynagan suv deydi. Obdish deydi qattadir vohalarda. Shunaqa ruschasiga kipitok. Kipitok. Sal jaq issiqmasi sal issiqdan pastroq, iliqdan teparoq Toshkentda. Kipitok deydimi? Kipitok deydi. Toshkentda. Kipitok berib yuborgan. Kipitok. Shu shundan iloji bo'lsa ertalab turamanda ko'pincha 1 litrga yaqin ichib yuboraman. Choy nonushta qilgan. Ana Valijon Shamsiyevning yosh ko'rinishining sirini bilib oldik. Bilib oldik. Xuddi shu ishni men ham qilamanda. Baraka toping. Salomat bo'ling. Jallarimizning eng kichkinasi necha ekrda aka? Voy. Nevarali bo'ldingizmi? Yo'q, endi Xudo nasib, Xudo xolasi kutib turibmiz. Xudo xolasi bo'lib qolar. Lekin jiyanlarning eng kichkinasi 2 yosh bor, 3 yosh bor. Unda ayni muddao ekan, mana shu oq mazza shirinliklarni olib borasiz uyga. O'zingiz ham lekin ana tanovul qilib ko'rdingiz. Biz juda haqiqatda oq mazza. Oq mazza. Juda yaxshi narsa. Oq mazza. Oh, mazza. Ko'rsatuvimiz yana bir homiysidan. Oh, mazza. Endi va mana bu sovg'alarni endi biz o'sha bolajonimizning oldiga olib borib, unga taqdim qilamiz birgalikda. Valijon aka, endi sizni mana shu ko'rsatuv haqidagi fikrlaringiz, umuman qalbingizdagi niyatlaringiz bo'lsa, eshitishga tayyormiz. Baraka toping. Odamlar ertalab yaxshi niyatda qadam bosib chiqadilar. Mana shu kunlarda shu harbiy insonlarni hayotiga qiziqib, shular to'g'risida bir filmda ishtirok etayotganim uchun vatan uchun qadam bos degan joy bor-da. Shularda tekstdan rostlan, o'nga chapga vatan uchun qadam bos. Xuddi shunday inson qadamini bosish kerak, o'ylab bosish kerak. Yaxshilik tomonga bosish kerak. Mana ko'rsatuvni ham shunday bir ajoyib bir nom bilan 7 qadam deb nomlabsizlar. 6 qadamdan o'tdim, demak savollarga javob berdik. 7-chi qadam o'sha eng asosiy shu 6 qadamda yig'ilgan qaysidir ma'nodagi bir savobni o'z joyiga qo'yish. Biz hayotimiz ham agar adashmasam mana shu 7 qadam bilan qiyoslasa bo'ladigan darajada. Chunki har bir inson o'ziga yarasha tug'ilganda bolalikdan o'spirinlikgacha bir qadam bosar. O'spirinlikdan sekin yigitlikgacha bir qadam bosadi. Yigitlikdan bir kishilikgacha yana keyingi qadam va shunaqa qadam-qadamlar bo'lib, balkim
Şu otaxon bo'lib, piri va davlat bo'lib, 7 dan biri Xizr degan gap bor. O'sha Xizr darajasiga yetsin har bir insonning aqli zakovati, Alloh tomonidan beriladigan mukofoti. Shunaqa bir piri va davlat bo'lgan paytlarda balkim 7-chi qadamni bosayotgan bo'lar. Shunday bir qadamlar bosilaveradi, umr o'taveradi. Bu dünya o'tkuvchi, biz ham ketkuvchi, kim armonda, kim maqsadiga yetguvchi. Meni qo'limdadir faqat shu damim, so'nggi dam ne bo'lmog'im Alloh aytguvchi. Har bir dam g'animat. Shunday ekan, har bir damdan unumli foydalanib, qadamingizni yaxshilik sari, savob sari bosing. Rahmat, xush kelibsiz bajon aka. Endi va bizni mana shu loyihamizni qo'llab-quvvatlayotgan saxovatpesha insonlar, bu albatta bizni tomosha qilib turgan xalqimiz, o'shalar mana 1000 so'm bo'ladimi, 5000 so'm bo'ladimi, 1 million bo'ladimi, qanchadir bo'lsa ham ko'nglidan chiqarib aynan mana shu yo'nalish, mana shu loyihamizga taqdim qilishgan. Ularga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ularning yordamisiz bu loyiha yurmagan bo'lardi. Biz bir vositachimiz xolos. Egasiga yetkazish bir juda ham katta mas'uliyat. Birgalikda amalga oshiramiz, yo'lga otlanamiz. Ketdik. Ay Hamzajon baraka toping. Juda katta savob ish qilyapsizlar ekan. Yo'l inson ertalab uydan chiqib ketayotganda falonchi ish qilish uchun chiqib ketyapman debmasdan bir savob ish qilish uchun chiqib ketyapman deb chiqsa yaxshi ekanda. Doktorga uchraymiz. U doktor tavsiya qilgan o'sha nisbatan kam ta'minlangan o'sha muhtojroq bolalarni dori darmoniga ajratamiz deydi biz bu pulni. Baraka topinglar. Baraka topinglar. Ba'zilar odamlar menga savol beradi, charchamadingizmi deydi bir ishlar qilsangda. Shunga mana shunday joylarga borib kelganimdan keyin endi ko'p tadbirlarda bo'lganmiz endi mana ijodimiz mobaynda. Charchadim deyishga uyalaman. Chunki doktorlar shunday bir insonlarga nisbatan, haliga tanasiga nisbatan charchayapti. Yo davom etyapti degan iboralar ishlatar ekan. Bir borganimda eshitib qolardim. Shuning uchun shunday insonlar hayotda yashash uchun kurashayotganidan, har bitta nafas uchun harakat qilayotganidan xabardor bo'lganimiz uchun ba'zi odamlar charchadingizmi desa, "Yo, charchashga haqqimiz yo'q" deb. Albatta, albatta. Charchamaylik, iloyim xizmatlardan. Charchash degan so'zni o'zi men juda yoqtirmayman, chunki unda haligi charchash deganini ichida bezish degan nima ham bor, ma'no ham bor. Ana. Toliqish jismonan, ruhan toliqish mumkin ozgina. To'g'ri. Toliqish degan narsa bu sal bir dam olsa o'ziga kelib o'tib ketadigan so'zda shunaqa holat. Charchash degani bu batamom endi haligi bezganday ma'nosi bor. Shuning uchun inson haqiqatdan qaray, mana hozir ikkalamiz suhbatlashyapmiz, yaxshi suhbatdosh bo'lsa suhbatni ma'nosi chiqaradi deydi-yu. O'sha sizni hozir juda chiroyli ta'rif berdingiz, o'sha bezish degan, shu bejizga bo'lmasa kerak, bizni xalqimiz, hali dono xalqimiz deb gapiramiz, iboralarni o'ylab top nima qiladi. Bu charchab qopti. Yaramaydi endi degan. Yaramaydi degan, mana charchabdi. Bu suhbat bir qalay ekan ahvol aytdim. Umuman charchabdi. Shunaqa bir iboralar ishlatishadi. Shuda. Shuning uchun to'g'ri aytasiz. Mashinaga nisbatan ham aytadi, charchagan bo'ldi. Metalga va jonli jonsiz narsalarga nisbatan, hamma narsaga nisbatan yaramaydi degan narsani charchagan deydi. Charchagan deydi. Uringan deydi mashinaga nisbatan, masalan, uringan deydi, lekin uringan bo'lsa ham yaraydi. Yaraydi. Charchadi degani charchab pishdi degani. Tilimiz zo'rda aka. O'tirib tahlil qilsangiz so'zlarni kelib chiqishi juda haligi ajoyib so'zlarimiz bor. Bir kuni bir holat bo'ldi, yuridik institutda o'qiyapman, bir yaxshi ustoz bor ekan. Hammaga gapiryapti, "Xo'sh, domlaga nima savol bor?" deyapti-da. Endi bir g'alati kelib qolgan menda ham bir ibora nimalar bo'ladi-da, lekin o'zimcha tahlillar. Domlaga nima savol bor? Endi men o'sha domlamizni ustozni darsiga kam kelgandim. Birortasi o'rnidan turib, misol biz ikkinchi mutaxassisda o'qiganmiz yuridik institutda, katta lavozimda ishlaydiganlar ham bor-da. Domla bunaqa desa, shu mavzu bo'yicha bunaqa deb gapirsa, qayerda ishlaysizdir ekan, palon joy
uyalmaysın şu joyda işte mana bir mantıqsız savol berishga. In shuna xijolat qilib tashlayapti ekanda, hech kim savol bermay qo'yibdi domlaga. Endi men bordim, undan xabarim yo'q. Bir payt domlaga nima mana shu mavzu bo'yicha domlaga nima savol bor dedi, hech kim bermadi. Yana mavzuni davom ettirdi boshqa mavzuni deb. Keyin, xo'sh, bu mavzu bo'yicha domlaga nima savol bor? Xo'sh, domlaga deb qoldi. Diyodi indamay turibdi hech kimda. Keyin yonimizda bir qitimroq Jahongir degan og'aynimiz bor edi, shuna qo'lini ko'tardi. Domla maylimi dedi. Qani xo'sh, nima savol dedi? Yo'q, menda savol yo'q. Domla, sizga Valijon Shamshiyev savol bor ekan dedi. Men bexabarman. Ha. Xo'sh, qani artistimiz turinchi dedi, o'rnimdan turdim. Domla dedim u, nima deyishim bilmayman, nima savol berishim bilmayman. Domla dedimda, xo'sh, nima savol dedi? Domla, domla degan nima degan dedim. Desam, ular ham bolalar kulvardi. Yani hop dedi, kim deyim mantıqan haligi hayot tajribamdan kelib chiqib, kattalar bilan haligi tirsinosa bilan suhbatlashganimdagi quloqimga ilinib qolganlar bilan nima qildim? Endi nima degan ekan? O'qituvchi deganda dedi, ya o'qituvchi ko'p, domla kamda dedim. Maylimi, fikrimni aytaman. Ayting dedi. Mana ko'p tilimizdagi so'zlar fors, yunon, arab tillaridan o'zlashtirilgan. Xuddi shunday dom degani fors tilida tuzoq degani ekan. O'z domiga tortib ketdi degan gap bor-ku. Endi la degani la ilaha illalloh, unga teng iloh yo'q, yo'q degan so'z ekan. Dom la degani tuzoq yo'q degan ekan. Ha, ushlab bo'lmaydi. Ushlab bo'lmaydi. U o'zini kasbi bo'yicha u odamga hech kim tuzoq qo'ya olmaydi. Shu shuning uchun shunday insonlar domla darajasiga ko'tarilar ekan. Keyin yana bitta gap bor, dami o'tkir domla deb qo'yadi-ku. Ha. Unga insjins ham tuzoq qo'ya olmas ekanda. Ana shunaqa bir voyaga metrda. Polo metr bilan. O'zimcha o'sha kuni shunaqa gapirdimda, keyin mana hozir mana sizga aytgan gaplarni to'laqonligini keyin birikdasidan so'rab, shuna deb qo'ydim. Shu to'g'rimikin deb keyin o'zim qiziqdim. Shunda ba'zida biz masalan o'qituvchi, domla, ustozni sinonim qilib qo'yaveradi bir xillar. Yo'q. Agar bular sinonim bo'lganda, bular alohida so'z bo'lib shakllanmasa hech qaysi. Har birtasining o'zining yo'nalishi bor. Yaqindir bir-biriga, to'g'ri. Sovuq, izg'irin degan so'z bir-biriga yaqin, lekin sovuq bor, izg'irin bor. Odamga nisbatan sovuq ekan desangiz ham bo'laveradi, lekin odamga nisbatan izg'irin ekan demaysiz. Faqat izg'irin ob-havoga nisbatan. Keldik aka. Keldim, juda ma'qulda bo'lmasa. У меня есть пациентка Меликузиева Мубина, 18 года рождения. Она из Ферганской области. Диагноз острый лимфобластный лейкоз. Она получает антибиотики и препараты химиотерапии. В данный момент она нуждается в дорогостоящих препаратах. В выделении имеются некоторые препараты, но их недостаточно. И она нуждается в дорогостоящих антибиотиках и препаратах химиотерапии. Большая просьба помочь. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? G'olibjon yaxshimisiz? Sizlar nima dedingiz? G'olibjon. G'olibjon. Ancha tashvishlardan g'olib bo'lib yuring ilohim. Rahmat aka. Bular bizni ko'rsatuvimizda bitta boshlovchisi men bo'lsam, ikkinchi boshlovchisi bular. Ha, bu yog'ini olib ketadilar endi o'zlari. Baraka. Har doimgidek. G'olibjon mana Meliqo'ziyeva Mubinaxon ismli qizimiz. Bularga 3 million olib keldik. Mana shu kartadan yechib olasiz. Nimalar insonlarning ikkiga bo'lsa bo'ladi deganda, dangasa va mehnatkash insonlar. Hali tarbiya berayotganda shogirdlarga iqtidor desiz, erkalanib ketib qolar ekan. Hammada o'ziga yarasha iqtidor bor, lekin mehnat orqali ko'p narsaga erishib bo'lmaydi. Rahmat. Endi raqamni berdim. Mana shu homiylarimizni sovg'alarni ham bemor bolamizga yetkazib qo'yasiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kechirasiz, bu Meliqo'ziyeva Mubinaxonga to'g'ri tushdimmi? Ha. Yaxshimi sapa, charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Kechirasizlar, men sizlar davolanayotgan shifoxona yonidagi dorixonadan bezovta qilyapman. Bizni dorixonamizga bir kelib keta olasizmi hozir? Ha, xo'p. Xo'p, kutamiz sizni, xo'p. Assalomu alaykum, keling. Yaxshimi sapa, charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Meliqo'ziyeva Mubinaxon onalarimisiz? Ha. Qalay Mubinaxon, yaxshimi? Ancha yaxshilar. Necha yoshdalar Mubinaxon? 3-dekabrda 2 yashar bo'ladilar. 3-dekabrda 2 yashar, malades. Katta qiz bo'lsin Mubinaxon. Tug'ilgan kunni yaqinda nishonlaymiz ekanda bo'lmasa. Bo'lmasa yaqinda. Davolanishlar yaxshi ketyaptimi opa? Ancha yaxshilar. Salomat bo'ling.
Yoshlar telekanali 7-chi qadam loyihasi va ko'rsatuvning navbatdagi mehmoni Valijon aka Shamsiyev sizlarni hisoblaringizga 3 million so'm pul o'tkazishdi. Sizlar bu summaga kerak bo'lgan barcha dori-darmonlarni olishlaringiz mumkin. Rahmat, tanjonlari sog' bo'lsin, ishlariga rivoj bersin, hamisha el xizmatida bo'lsinlar. Rahmat sizlarga. O'zi Valijon Shamsiyevdi, o'zi muxlisim. Farzandlarim baxtiga yurtimiz el xizmatida yurursinlar. Rahmat sizlarga. Kecha kuni biz ham o'sha davolanayotgan joyimizda shu ko'rsatuvni ko'rdik. To'g'risi o'sha ko'rsatuvni ko'rib ko'zimga yosh keldi. Opajon, ko'rsatuvda mehmonlari sizlarga alohida sovg'a ham berib yuborishdi. Shuni hozir sizlarga berib qo'ysam. Onani, izhorlarini, gaplarini eshitdingiz. Fikrlarini, tilaklarini eshitdingiz. Va biz o'sha savol-javoblar natijasida xalqimiz ehson qilgan 3 million so'mni mana egasigacha yetib borishini birgalikda kuzatdik. Umuman bunday ota-onalar, bu dard bilan kurashayotgan bolajonlarga, bizni qo'llab-quvvatlayotgan muxlislarimizga, saxovatpesha insonlarga siz aytadigan oxirgi so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. Hamzajon o'zi hali qo'lim qattiq, ko'nglim yumshoq deyman-da. Alloh ularga ofiyat bersin. Yaxshilik bersin. Ofiyat degani yaxshilik deganida ba'zida bilmasdan sabr so'raymiz-da. Sabr so'rasak, bu sabandam sabr so'rayapti deb shunga yarasha dardam tayyor bo'lib qolish mumkin. Shunga ofiyat so'raylik, yaxshilik so'raylik azizlar. Nima bo'lganda ham faqat Xudodan yaxshilik so'rab yashashga harakat qilaylik. Mana shunday insonlarni ko'rib hozir biz mana shu yoshlar telekanali orqali shu 7-qadam 7-qadam loyihasi orqali bizni ko'rayotgan yurtdoshlar, muxlislar. Bunaqa ishlarni har kuni har kim qilish kerak. O'zingizning viloyatingizda ham bunday saxovatga mushtoq insonlar bordir. Oddiy bitta ko'chada yotgan bir odamlarni yurishiga to'sqinlik qilayotgan bir narsani olib qo'yishni o'zi ham katta bir savob. Shunday ekan kechikmang. Ertaga kech bo'lishi mumkin. Shu savobni bugun qiling. Hozir to'g'risi ko'rsatuv kelganimda endi kayfiyat hozir ham yomon emas, faqat bu ko'z yoshlari o'sha bu dunyo shunaqa bir tenglikdan iborat emas, baland pastlari bor, tekislikdan iborat emas, bir xil tekislikda ketolmaydi insonning hayoti. Baland pastliklari bor deb his qilamiz. Mo'jiza qidirib dunyoni kezib, taqdirdan nolimang, yurakni ezib, mo'jiza emasmi ko'rganlaringiz? Mo'jiza yasharsiz borliqni sezib, borliqni sezib yashashni o'zi bir mo'jiza. Mana shu mo'jizadan umidvor bo'lib yashayotganlarga ozgina ko'mak berish yaxshilanish. Sağ bo'linglar, yaxshilar. Zarin Home Collection. Orzuingizdagi tekstil. MU Express pochtasi. Olib ketamiz, yetkazib beramiz. Steve Jobs kitobini Asahi Uzdan xarid qiling va xayriyaga hissa qo'shing. Az 7-chi qadam loyihasining muxlislari, bugun biz mehmonim Valijon Shamsiyev bilan yana bir bemor bolajonimizning sog'lom hayotga qaytishi uchun 3 million so'mlik xayriyani amalga oshirdik va bir narsani tan olishimiz kerak. Siz azizlarning qo'llab-quvvatlashingizsiz, yordamingizsiz bu ishlarni amalga oshirish juda ham mushkul. Dasturimizni qo'llab-quvvatlayotgan homiylarimizga yana bir bor eslatib o'tamiz. EMO Express tezkor pochtasi, Zarin Home Collection tekstil mahsulotlari, Oh Maza Jo'xori qalamchalari, shirinliklari hamda Asahi Books loyihasi. Bizni qo'llab-quvvatlayotgan barchaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ijtimoiy tarmoqlar orqali bizning kanallarimizga a'zo bo'ling va xayriyaga hissa qo'shing. Bu albatta o'zining joyiga yetib boradi. 7-chi qadam bu sizning loyihangiz. Valijon aka, sizga rahmat tashrif uchun. Rahmat. Savollar, taklif uchun sizlarga ham rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Faqat vositachi sifatida biz bu savob ishga ozgina bo'lsa ham hissa qo'shyapmiz. Buni o'zidan ham baxtlimiz. Iloyim, hammani o'ziga yarasha
baxti bor. Ana shu baxt butun bo'lsin. Baxtlaringizga ko'z tegmasin. Sog' bo'linglar.